Odamlarda, xalqimizda bitta qo'rquv bor. Ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi o'zidan mutaxassis yasagan, ya'ni xirurglar. Endi o'rganayotgan jarrohlarga shart qo'yadi: o'rganasan deydi, senga odam olib kelib beramiz deydi. Bitta savolim bor: siz necha yildan beri xirurgsiz? Men 19 yildan beri xirurgman. 14-15 yoshdan tortib 65 yoshgacha bo'lgan. Ismoil aka. Ustozlarimizdan ko'rganmiz, qandoq qilib bu amaliyotni qisqa muddatda erishish mumkin. Bugun sog'lig'ingizdan xabar olmasangiz, ertaga sizdan qasd oladi. Biz hozir Nazarov Ismoil akani yonlaridamiz. Aynan o'zini ishini mutaxassisi bo'lgan inson, oshqozon operatsiyalari bo'yicha mutaxassis, to'g'rimi? Bugungi kunda сахар, qandli diabetni oshib ketishi aynan shu oshqozonida paydo bo'ladi, ya'ni semizlik. Semizlik kasalligi, qandli diabet ikkinchi turi, har xil irsiy faktorlar ham bor. Qandli diabetni aziyat chekib, ukol olib, лечение olish bir muammo bo'lsa, uni asoratlari va uni og'riqlari bilan yashash bu ikkinchi muammo. Shuning uchun bu jarrohlik yo'li hozirgi kunda yagona to'liq kasallikdan batamom tuzalishiga yordam beradigan yo'l hisoblanadi. Hozirda xalqimizda bitta qo'rquv bor. Ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi o'zidan mutaxassis yasagan, ya'ni xirurglar va operatsiyalardan keyin muvaffaqiyatsiz chiqqan insonlar ham bor. Qo'rqib Bu qolgan. narsaga nima deysiz? Hozirgi kunda hamma pul topishni xohlaydi. Pul topishda qaysi yo'nalishdan ko'proq pul kelsa, hamma o'sha yo'nalishga kiradi. Bu sohasi bo'lsin, bo'lmasin. Buni muammosi, hozirgi kunda meditsinani tushunmagan odam shu yo'nalishga kirib turib, qanday pul topishni yodlab oladi, kerakli mutaxassislar bilan ishlaydi, malaka oshirib oladida, o'ziga yo'nalish ochib turib, u yo'nalish yurg'izadi. Bu yo'nalish yurg'izayotganda albatta jarrohlik kerak bo'ladi. Jarrohliklarga, endi o'rganayotgan jarrohlarga shart qo'yadi: o'rganasan deydi, senga odam olib kelib beramiz deydi. Uni odamni kimdir shogirdi deydi, chet elda o'qib kelgan deydi, Amerika, birortasini sertifikatini so'rasangiz, birorta narsasi yo'q bo'ladi. Tushundim. Buni подделка qilish Ya'ni imkoniyatlari ham bor soxta hozir. mutaxassislar. Endi самоучка desak bo'ladi, ya'ni Tushundim. tajriba qilib o'rganib oladiganlar. Bitta savolim bor: siz necha yildan beri xirurgsiz? Men 19 yildan beri xirurgman. Va bugungi kungacha necha mingta bemor operatsiya qildingiz, aynan oshqozon operatsiyasi bo'yicha? Oshqozon operatsiyasi bo'yicha 5000dan oshiq. Yoshidan tortib, 14-15 yoshdan tortib 65 yoshgacha bo'lgan Ismoil aka, bemorlarimiz bor. Bitta gapim bor: 5000ta, siz ham qo'ydingiz. Hazilakam odam emas. Ya'ni yarim soat, bir soatga qolmasdan sizlar уже oshqozon operatsiyasini o'tkazib bo'lasizlar. Operatsiyani o'tkazib. Qanaqa qilib? Endi bunga bu savol ajoyib bo'lgan biz uchun ham, qandoq qilib degan. Ustozlarimizdan ko'rganmiz, qandoq qilib bu amaliyotni qisqa muddatda erishish mumkin. Qo'limizda shu laparoskopik maloinvaziv jarrohlikka chet safarlarga chiqib o'rganib, ustozlardan o'rganib, o'qib, oylab oylab oilamizni tashlab bo'lsa ham Ya'ni o'qib kelganmiz. Опыт dan kelib chiqqan holatda ustozlarimiz shu yarim soatda qilganda, biz ham shu kunga kelib yarim soatda qilishga erishdik. Alloh rozi bo'lsin hammasi. Allohga shukur. Sizlarga bitta narsa aytaman qisqachasi: man bu insonni maqtamayman, kelinglar ham demayman, lekin boshqa birovga ham borishdan oldin yaxshilab o'ylang. Aynan har bir insonga kelayotgansiz, u kim, qanaqa darajada va nimalar qilgan. Biron bir joyi kamsitmaymiz va biron bir joyi maqtamaymiz. Siz ko'zingizdan ko'rib, ishonib, hosil qilib, keyin shu ishga kirishing. Unutmang, bugun sog'lig'ingizdan xabar olmasangiz, ertaga sizdan qasd oladi.